Respublikamizning barcha umum ta'lim maktablarida bo'lgani kabi Namangan shahar 20-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham "Fidoying bo'lganmiz seni O'zbekiston" shiori ostida birinchi qo'ng'iroq tadbirlari bo'lib o'tdi. Respublikamizdagi minglab bolajonlar qatorida bugun Namangan shahar 20-umum ta'lim maktabining 1-sinfiga qabul qilingan 130 nafar bolajonlarimiz ham prezident sovg'alarini qabul qilib olishadi. Marosimda o'quvchilar, turli idora va tashkilotlardan vakillar, faol yoshlar hamda o'quvchilarning ota-onalari ishtirok etishdi. 1-sinf o'quvchilariga prezident sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. 2017-2018 o'quv yilida maktabdagi 28-ta sinfda 865 nafar o'quvchilar tahsil olishadi. 50 nafar pedagoglar jamoasi faoliyat olib boradigan mazkur ta'lim dargohida bu yil 2ta 10-sinf sinflar ham ochildi. 2017-2018 o'quv yilida prezidentimizning tashabbusi bilan 10-sinf sinflarni maktabga qaytarish bo'yicha ota-onalar bilan so'rovnoma o'tkazildi. Ushbu so'rovnomada har bir ota-ona o'z farzandini o'zini qaramog'ida hamda maktab ixtiyoriga topshirishi bo'yicha savolnomalarda 80% maktabga o'quvchilarimiz qaytarildi. Hozir 10 sinflarimiz uchun sinf xonalari ajratildi, ular uchun alohida darsliklar, sinf rahbarlari barchalari biriktirildi. Mustaqillik hamda Islom Karimov mustaqil O'zbekiston asoschisi mavzulardagi birinchi darslar o'tildi. Bugun 1-sinfga qadam qo'ygan bolajonlar orasida Abubakir Shamsiddinov ham bor. Biz uni suhbatga chorladik. Menda bir tuyg'u bor, bo'lmas atmasam, buni har yurtdoshim siz saqlanidi. Dunyoda o'zbekni bilmaganlar ham Islom Karimovni yaxshi taniydi. Prezident sovg'alari oldim. Sovg'a menga juda yoqdi. Shuning uchun men prezidentimga rahmat aytaman. Umid qilamizki, Abubakir singari zehnli yoshlarimiz kelajakda ajdodlarga munosib avlod bo'lib yetishishadi hamda albatta yurtimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shadilar. Zero buning uchun mamlakatimizda barcha imkoniyat bor. Timur Valikohid, Uzoqjon Mamasaliyev, O'zbekiston Online informatsion dasturi uchun.